Behzod Sultonov 1996-yil 29-yanvar sanasida Toshkent shahrida tug'ilgan. Oilada kenja farzand bo'lib, bir akasi bor. Bu aktyor oilada yolg'iz san'atkor emas. Uning otasi Oybek Sultonov san'at sohasi vakili bo'lib, xonanda sifatida faoliyat yuritadi. Ushbu aktyor 5 yoshidan boshlab Muay Thai sport turi bilan shug'ullanib kelmoqda. Shahzod Sultonov Toshkent shahridagi 207-chi maktabda va Mirzo Ulug'bek nomidagi texnologiya kasb-hunar kollejida o'qigan. Keyinchalik O'zbekiston davlat san'at va madaniyat oliygohida kinorejissyorlik bo'limida tahsil olgan. Bu yosh aktyor tomoshabinlarga asosan xonanda Sardor Rahimxonning Narxi qancha mehrni ayting nomli klipidagi roli bilan tanilgan. Hozirgi kunda Shahzod Sultonov va Feruza Normatova turmush qurishdi degan mish-mishlar tarqalmoqda.